Yurtdoshlar, keling birgalikda muhokama qilaylik. Sudlar borasida, ya'ni yaqinroq qilib aytadigan bo'lsam, bu Sudyalar Oliy Kengashi matbuot xizmatimi, feletonchisimi, sarkazmchisimi, shu haqida gaplashamiz. Xabaringiz bor, men yaqinda bir sud qarori bo'yicha, aynan u yerda sudning qarori qachon chiqqani boshqasini men aytmagandim, lekin sudyani prokuror fikrini yozmaganligi haqida Oliy sudga men murojaat tarzida chiqish qilgandim. Shu bo'yicha munosabat bildirilibdi. Vajlarga yuqori sud instansiyasi huquqiy baho beradi deb. Xo'sh, biz ham kutyapmiz, qachon shu yuqori sudlar to'g'ri baho berar ekan deb. Lekin bermayotganligidan keyin biz bu mavzularni yorityapmiz, olib chiqyapmiz. Xullas, munosabatiga to'xtaladigan bo'lsak, huquqshunos Firuz Metovning ijtimoiy tarmoq orqali hali qonuniy kuchga kirmagan sud qarorini muhokama qilishi so'z erkinligining amaldagi ifodasi emas. Qaysi so'z erkinligi haqida gapiryapsiz, janob matbuotchi yoki feletonchi? Nima u so'z erkinligi? Aytingchi. Sudning qarorini aytish so'z erkinligi yoki uni taqiqlash yoki bir boshqa tushuncha bormi? Siz u sud qarorini elektron shaklda sud portaliga joylagan bo'lsangiz, undan hamma erkin foydalanadigan bo'lsa, u nima? U daxlsiz joyi bormi? Yoki yopiq tarzda ko'rilgan sud hukmimidi u? Yoki shaxsga oid ma'lumot bormidi u yerda? Siz o'zingiz nima yozayotganingizni tushunyapsizmi? So'z erkinligini nima aloqasi bor u masalaga? Muhokama qilishi so'z erkinligining amaldagi ifodasi emas. Aksincha, uni suiiste'mol qilgan holda sudga nisbatan hurmatsizlik alomati deyish mumkin deyilyapti. Nima u hurmatsizlik sudga nisbatan? Sudyani sud zalida protokolda aslida yozilib kelayotgan narsalari sud qaroriga tushmaganligi bu sudga hurmatsizlik bo'ladimi? Yoki men sudni yoqasidan oldim, yoki men sudyani haqorat qildimmi? Hurmatsizlik qilib. Chaqirgan paytida sudga borgan bo'lsak, uni kutib o'tirgan bo'lsak, 4 ga chaqirgan ishi soat 5:30 gacha biz kutib o'tirgan bo'lsak, shunda biz sudga hurmatsizlik qilgan bo'lamizmi? Mana siz iddaolaringizga o'zingiz bir javob bering qani? Biz nechiga chaqirildik-ku, nechida ish ko'rildi? Ishda taraf sifatida ishtirok etgan Rozmetov sudyaning ismi sharifi pisanda bilan tilga olib, hali qonuniy kuchga kirmagan sud qarorini bayroq qilgani holda uning go'yoki noqonuniy ekani haqida bong urishi ortidan mijozi ko'payishi mumkindir. Biroq obro' qozonish qiyin. Siz nima deyapsiz? Men sud qarorlarini muhokama qilsam, meni mijozim ko'payib qoladimi? Yoki sudyani men nomini tilga olib boshqa qilganim uni bepisand qilishim bo'ladimi? Nimalar deb yozayotganingizni tushunyapsizmi? Yana bu Oliy sud, Sudyalar Oliy Kengashi kanalida chiqarayotgan munosabat emish bu. Shu bo'ldimi sizning munosabatingiz? Endi sizdan biz qonunlarni o'rganamizmi? Yoki sizdan biz so'z erkinligi, madaniyatni biz endi sizdan o'rganishimiz kerakmi shunaqa munosabatlaringizdan keyin? Aytingchi. Bundan oldin bergan munosabatingiz bor. Hali men buni saqlab qo'yibman. Vaqti kelsa gaplashamiz. Qarang, bilmas voy kim edi deb siz endi deb maqola bergansiz avval. Avval vahimali musiqa, so'ng uning sadolari ostida kanal nomi, xiyol o'tib go'yoki xayol ummoniga g'arq bo'lib o'tirgan Furqat Rozmetov gavdalanadi debsiz. Sizni yozganlaringizdan nimani gavdalaylik? Mushtim jurnalini qo'yib qo'yaylikmi? Nima qilish kerak buni? Endi qarang, hali men sud qarorlari bo'yicha ko'p muhokamalar qilmadim. Mana siz aytib o'tibsiz-ku, bong urishi ortidan mijozi ko'payishi mumkindir, biroq obro' qozonish qiyin deb. Obro'ni siz qozoning, janob. Bizga obro'ni yaratgan beradi. Siz ko'proq obro' qozonish uchun fuqarolarni rozi qiling. Qonunda nima yozilgan bo'lsa, qarorlaringizni ham xuddi shu qonun tartibida chiqaring, bo'ldi. Sizdan hech kim norozi bo'lmaydi. Lekin ko'rasiz, hozir mana shu videoni qo'ygandan keyin odamlar yozadi. Yoki men e'lon beraymi? Kimda Xorazmda ko'rilgan ishlar bo'yicha kimda sud qaroridan norozilik, ya'ni sudning qarorlari noto'g'ri chiqqan holatlari bor, olib kelinglar, biz uni muhokama qilamiz desam, beraymi shunaqa narsani? Menda unga vakolat bor. Men rasmiy manbaman.
chiqqan qonuniy kuchga kirgan sud qarorlarini jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonunga asosan men uni muhokama qilishim mumkin, men uni ommaga tanitishim mumkin. Uni sudning qarorini e'lon qilma, hech kimga aytishga haqqing yo'q degan joyi yo'q, unaqa qonunning o'zi yo'q. Janob, siz shuni bilib oling oldin. Sudyalar Oliy Kengashida ishlaysiz ekan, bu tarzda yozib, bilmadim maqsadingiz nima. Agar mayli hali o'zimizni qo'limizdagi mavjud qarorlarni men sizga kelgusida aytaman, kutib turing bo'lmasa. Sudyalaringiz sakrab tushmasa bo'ldi. Bitta sizni qilgan mana bunaqa munosabatingiz uchun ertaga butun xalqni qarg'ishini olmasangiz bo'ldi o'zingiz. Menga farqi yo'q uni. Menga mijoz kerak emas. Birinchidan, men yonimga kelib, mana shu masala bo'yicha kelayotgan odamlar biladi. Bizni kuzatayotganlar bizni ishxonamizga kelib, shu masalada yordam bering. Biz suddan mana shunaqa bo'ldik, noto'g'ri qaror bo'ldi, noto'g'ri hukm bo'ldi deb kelayotganlari son sanoqi yo'q. Lekin biz ularga tavsiya beryapmiz, taklif beryapmiz. Ya'ni sabr bilan yuqori turuvchi sudga shikoyat qilgin. Birinchi instansiyani sudining qarori oxiri yakun degani emas, sabrli bo'lgin degan biz tavsiyalarni berayotgan edik. Endi bo'lmasa biz ham olamizda shunaqa qarorlarni mana Oliy sud ko'ring mana. Mana Oliy sudyalar kengashi mana ko'ring. Mana bu sudya prokurori da'vosini qanoatlantirilgan. Ana bu sudya esa rad qilgan fuqaroning arizasini. Xo'sh, nima uchun unaqa bo'lgan? Qonun prokuror uchun boshqa, fuqaro uchun boshqami? Yoki mahalliy hokimlik chiqsa qanoatlantirilgan yoki bo'lmasa energetika tizimi bo'yicha sudlashilganda qonunni o'zi aytib turibdi. Tadbirkorlik faoliyat to'g'risidagi qonunni o'zi aytib turibdi 11-moddasida. Bir tarafi davlat idorasi bo'lsa, ikkinchi tarafi tadbirkor bo'ladigan bo'lsa, ish tadbirkorning foydasiga hal qilinishi kerak deb turibdi. Lekin biz unaqa qarorni mingda bir ko'ryapmiz. Demak 999 tasini biz muhokama qilaylikmi? O'sha kodeksi qonunlari bilan qo'yib, bo'lmasa kutib turing. Endi boshlaymiz muhokama qilishni. Yana bir narsa oxirida aytib o'taman. Agar sizni shunaqangi bilag'on sudyalaringiz bo'ladigan bo'lsa, mana men tayyorman. Biz ishxonamiz ham tayyor. Yoki ular kattaroq, ko'proq sudyalar bilan biz shuni muhokama qilib, yig'ilish qilamiz, savol-javob qilamiz desa, men tayyorman. Ayting kunini, boramiz, har bir savollarimga meni belgilangan tartibda javob berishsin. Ular qabul qilgan qarorlarini ham olib boraman o'zim bilan. Nima uchun unda bunaqa qaror qabul qildi, nima uchun bunda bunaqa qaror qabul qildi, u narsalari bo'yicha ham javob berishsin. Bormi shunaqasi? Bo'lsa men kutaman. Yaqinda Oliy sud xabar bergandi sun'iy intellekt haqida, o'sha odamlarga qulaylik yaratish maqsadida qilyapmiz deb. Keling, faqat meni fikrim bilan cheklanib qolmaymiz. Mana ChatGPT ni ochdim. Hozir ChatGPT ga O'zbekistonda sudlar adolatlimi degan savolni berib ko'ramiz. Bu nima deb javob berar ekan? O'zbekistonda sud tizimi qonun bo'yicha mustaqil va adolatli bo'lishi kerak. Konstitutsiya va qonunlar sudyalarning mustaqilligini kafolatlaydi. Ular faqat qonunga bo'ysunishi lozim. Ammo amalda sud adolatli yoki adolatsiz ekanligi haqida turli fikrlar mavjud. Ayrim mutaxassislar va fuqarolik jamiyati vakillari sudlar valiam ijro hokimiyati ta'sirida ekanligini, korrupsiya holatlari uchrashi mumkinligini ta'kidlaydi. Shu bilan birga, oxirgi yillarda sud huquq islohotlari o'tkazilmoqda, ochiqlik va adolatni ta'minlashga harakat qilinmoqda. Siz muayyan bir sud ishi yoki vaziyat haqida so'rayotgan bo'lsangiz, aniqroq ma'lumot bering, shu asosida tahlil qilib beraman. Hatto ChatGPT ham tayyor. Bitta qarorni bersam tahlil qilib berishgan. Siz yana meni tahlil qilgan narsamga munosabat beryapsiz. Ertaga ChatGPT boshlaydi, muhokama qilib sizni qarorlaringiz. Unda kimga munosabat berasiz? Mana eshitdingiz. Nima deyapti? Shu bilan birga oxirgi yillarda sud huquq islohotlari o'tkazilmoqda, ochiqlik va adolatni ta'minlashga harakat qilinmoqda ekan.
korrupsiya holatlari ijro organlari ta'sirida ekanligi bu bor narsa ekan. Hatto buni men emas, buni sun'iy intellekt ham aytyapti. Mana endi xulosa o'zingizdan og'ayni. Yurtdoshlar, sizdan fikr bildirishingizni so'rayman. Siz nima fikrdasiz? Va nimani biz muhokama qilishimiz kerak? Bu janobning munosabatini biz sizga qo'yib beramiz. Bu janobning munosabati to'g'rimi yoki meni fikrim to'g'rimi? Bu bo'yicha fikrlaringizni qoldiring. Va kelgusida sud qarorlaridagi aynan xatolarni biz sizga ko'rsatib boramiz. Salomat bo'ling, uchrashguncha.